Bolalar hayotimiz davomchilari, kelajagimiz egalaridir. Binobarin, ularni asrab-avaylash, har tomonlama barkamol qilib voyaga yetkazish har bir davlat, har bir oila, har bir ota-onaning muqaddas burchidir. O'zbekistonda ham farzandlarimiz ana shunday mehr-muhabbat, ulkan g'amxo'rliklar og'ushida voyaga yetmoqda. Har yili bu kun katta tantana bilan nishonlanar edi. Istirohat bog'lari, ko'chalar bolajonlarning shoq-shodon kulgusi bilan to'lar edi. Bugungi sharoit esa tamomila boshqacha. Bugun bolajonlar bayramni uylarida, oilasi bag'rida nishonlashdi. Biroq bolajon xalqimiz, ayniqsa mutasaddi rahbarlar bu vaziyatda bolajonlarni e'tibordan chetda qoldirishmadi. Gap bolajonlar haqida borar ekan, Ellikqal'a tumani hokimligi ham bu yil bolajonlarni e'tibordan chetda qoldirmadi. Dastlabki lavhamiz shu xususda. 1-iyun kuni erta tongdan kun xayrli boshlandi. Ellikqal'a tuman hokimi Saidamat Saidalimovich Abizovning shaxsan o'zi tumanning 40 ovul fuqarolari yig'inida bayram munosabati bilan eng avvalo ko'ngli o'ksik ijtimoiy himoyaga muhtoj bolalarni bayram bilan qutlab, ularni holidan xabar olib, bayram sovg'alarini topshirdi. Bu yil karantin sabab bolalar uchun bayram tadbirlarini o'tkazishning imkoni yo'q, ammo hech bir sabab bolalarni ushbu kunda e'tibordan chetda qoldirishimiz va quvontirishimiz uchun to'sqinlik qila olmaydi. Shuning uchun ham tuman hokimi bolalarni uylariga borib tabrikladi. Aslini olganda bu bolalarning imkoniyati biroz cheklangan, biroq ular barcha bolalar kabi bu tuhfalardan xursand ekanligini yashirishmadi. Bugun nafaqat bolalarga sovg'alar topshirildi. Ular bilan birga 40 ovul fuqarolar yig'inida yashovchi yordamga ehtiyoji bo'lgan bir qancha oilalarga saxovat ko'magi sifatida tuman hokimligi tomonidan oziq-ovqat mahsulotlari ham ulashildi. Albatta, bugungi sharoitda xalqning holidan xabar olish, ularning og'irini biroz bo'lsa-da yengillashtirish har qachongidan ham dolzarb masala. Bugun bayram munosabati bilan qilingan bu ezgu ishlar nafaqat bolalarni, balki kattalarning ham ko'nglini ko'targan bo'lsa ajabmas. Kun davomida mazkur ezgu sa'y-harakatlar O'zbekiston yoshlar ittifoqi Ellikqal'a tuman bo'limi tomonidan davom ettirildi. Bo'ston shahrining Alisher Navoiy, Toshkent hamda Ibn Sino mahallalarida 1-iyun xalqaro bolalarni himoya qilish kuni munosabati bilan mahallada yashovchi bolajonlarga bayram sovg'alari taqdim etildi. Kutilmagan bayram sovg'alaridan xursand bo'lgan bolajonlar bizni o'z she'rlari bilan quvontirishdi. Obroz izleyman, kelajakim ko'zlayman, istiqlolim, iqbolim, O'zbekistonim, ostonam. Siz tasvirda ko'rayotgan qizaloq Madina. Bugun bayram sovg'alari unga ham yetkazildi. Madina doim shifokorlar nazoratida bo'ladi. Uzluksiz dori-darmonlar uni biroz cho'chitib qo'ygan. Shuning uchun ham u oldin bizni shifokor deb o'yladi. Ammo unga atalgan bayram sovg'alarini ko'rgach, xavotirlari arib, bizga o'z tilida mamnuniyatini ham aytib qo'ydi. Garchi biz uni tushunmagan bo'lsak ham ko'zlardagi quvonchni sezdik. Bizga shuning o'zi yetarli. Zero ertangi kun istiqbollarining quvonchi biz uchun hamma narsadan muhim. Ular qayerda bo'lmasin, qanday sharoitda bo'lmasin, davlatimizning bor e'tibori eng avval mana shu bolajonlarga qaratilgan. Bor mehr va muhabbatimiz ham ularniki.